Assalomu alaykum, Chimyon o'z kanalining obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringa kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga seshanba. Birodarlar, Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar mo'jal tennis korti yonida Kiyev universitetining qibla tomonida turadigan kvadrat maydoni 5 sotiy bo'lgan noturar joy sotiladi. Shuni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizga qisqa layk, yoqmasa dizlayk bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada bemalol qoldira olasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Yerdi kvadrat maydonini aylanib ko'rsatib, ruxsatnomalarini, narxlarini videomiz davomida bilib olasiz. Birodarlar, mana shu yerdan shu 4 metr joy qolar ekan, mana shu yerdan yo'lga. Qolgani mana shu moykador. Moykagador. Musofirda yurgan akalar, ukalar, barchalarga mana o'zimni shaxsiy taklifim, tanlovsiz albatta. Mana bu binoni buzib, boshqa yerdan qurishga ham ruxsatnomasi bor ekan. Mana bu yerda moyka, moykani quduqlargadir ko'ringan. Bular kanalizatsiyasi ham bor yerdi tagida. Quduq ham suv hozir ham chiqadi. Nasoslari ham bor. Moykaga ham tayyor joy bor. Agar men bir narsani o'zim hozir kelib turib o'ylab turyapdim. Mana shuncha aholiga, mana shuncha, mana atrofdan ko'rsating. Mana shuncha, mana yerda ham aholi bor. Mana bu yerda yangi tushayotgan domlar bor, mana qarang, yangi. Aholi, odamlar endi sekin-sekin ko'chib kelyapti. Mana shu ro'parani ko'rsatib qo'yaman-da, mana shunday qilib. Mana shuncha aholiga nima zarur bo'ladi endi mana? Ana savolim shuki, nima ko'proq zarur bo'ladigan narsa? Shu savolga o'zim javob berib aytib ketyapman, birodarlar. Men o'ylab turib aytdim, bitta sartaroshxona deb o'ylagandim. Sartaroshxonadan ham yana bir narsa miyamga kelib qoldi. Buxonka zavod yoki navexona? Ha? Navexona, buxonka zavod, chichagina bir chekkasida, xullas magazin, 24 soatlikmi o'sha magazincha. Moyka tursa ham bo'laveradi. Bemalol o'sha magazin ham sig'adi, buxonka zavod ham sig'adi, navexona ham. Ha. Mana gilam yuvadiganlarga zakonni joyda mana. Shaharda yozdi, rosa gilam yuvgani to'lib ketadi ochir. Bu mani o'zim fikrim bu. Bir o'ylab ko'rasizlar, yoqmagan bo'lsa dizlayk bosib qo'yasizlar. Ha, fikrim yoqmagan bo'lsa xafa bo'lishimga yo'q. Hop. Endi mana uni mashinada ishlatsa ham bo'ladi mana bu binoda. Mana bu binoda. Podvalga dor bor. Hozir eshiklari qulp ekan. Ichlarini ochib ko'rsatmaymiz u. Atrofini, maydonini ko'rsatib qo'yamiz. Lekin buzib tashlab, mana shu kvadrat maydonini dokumentda qarab turib, dokumentda notariusda birodarlar. Notariusda hamma yog'i chizmalari bor. O'sha chizma bo'yicha shunday proyektizni, proyektchini olib kelib chizdirasiz. Mana shu yerga bitta ishlab chiqarish qilsangiz, mana shuncha aholiga yordam qilgan bo'lasiz. Keyin o'zingizga ham abadiy mulk bo'lib qoladi. Sizdan keyin o'g'lingizga, o'g'lingizdan keyin nabirangizga. Endi gapiraveraman-da endi. Shunaqa joy birodarlar. Faqat buni binosini boshqa yerdan qurish kerak agar kattalarni maydon qilmoqchi bo'lsangiz. Xo'p. Mana shu yerdan yo'l qolar ekanda xullas, mana shu yerda yo'l qolsa, mana bu ich mana olinadi, tozalanadi. O'zi zar narsalar tozalab ketasiz-a? Bunda endi mana bu narsalar qolmaydi. Bu yoqdagi qirg'og'i chegarasi mana shu ariqdan ichkarisi, mana shu latoga ariqni ichkarisi shu akamizga qaraydi. Akamizni telefon raqamlarini salohaga yozib qo'yaman. Narxlarini ham aytamiz, variantlarini ham aytamiz. Pul yetmagan xonasiga ham nima deydi, ozmoz kelishilaveradi. Bitta o'sha notariusgador bo'lgan fursatda to'lab tashlayman 5 oy 6 oyga desa, ha, to'g'rimi? 5 oy 6 oyga yetmagan joyini to'g'irlab yuboraman desa ham bo'ladi. Birodarlar, nima desa bo'ladi endi? Yana nima deydi? Tayyor moykasi bor mana. Ikkita odam yetadi moykaga. Moshina bo'lmasa, ha, mana palos yuvadi, gilam yuvadi, shahardagilar ko'proq. Muammoda bu ko'chaga olib chiqib yuvish. Yillik keyin yana mana bu yerdan ana shu qirg'oqdan qancha qurilish qilib yuborsa bo'ladi albatta. Dokumentda ruxsatnomasi bor-da qurilish qilgani? Dokumentda chipisi yo'q. Aldaqasi yo'q. Hamma yog'i sof, haqiqiy halol, yaxshi joy bo'ladi inshaalloh. Asosiy shahar ichida-da. Ha, asosiysi odam gavjum. Tasavvur qilinglar, odam ko'p bo'lgandan keyin
Ne bo'ladi? Odam ko'p bo'lgandan keyin savdo ko'p bo'ladi. Mana bu xo'jalikdan to'rttasiga, o'ntasiga karshka piyoz kerak bo'lsa, u yo'ldagi o'tmaydi-da. Yugurib keladi-da. To'g'rimi? Albatta. Zarilini olib yugurib chiqib ketaveradi. Bug'doylar ham, bug'doylar ham. Xullas bitta navoxona, bitta buxonkaxona, buxonka ixtiyoringiz, fursatingizga qarab qarab sekin sekin bo'lsa. Sizlarda nima Ha, qilsa yana bir g'oyalaring bo'lsa, unga ham o'zlaring bilasizlar. Men agar oshirib yuborayotgan bo'lsam, bundan ham zo'r go'zal g'oyalaring bordir. Ammo abadiy mulk bo'lib qoladi. Abadiy. Mani shaxsiy fikrim. Hop, bu fikrimi tugatdik, dokumentlarini aytyapmiz. Dokumentlar 100% ha? Dokumentlar 100% mana. Kredit bir dedi yo'q, toza dokumentlari. Mana shu qirg'oq bu yog'ida, ha? Endi uchburchakroq yer ekanda. Uchburchakroq mana. Mana shu uchburchakroq yer ekan mana. Mana shu uchburchakroq yer bo'lsa, hop, narx etilgandan keyin plus yetmay qoldi kelishuvdan keyin aka. Oyma uzaman yoki 6 oyda ichida beraman deb variantga kelishsangiz ham bo'lar ekan. Narxini birodarlar 20 ming aytyapmiz, kelishuv xonasi bor-a? Kami bor-a? Ha, o'zlarini xususiy mulki. Davlatdan hech qanday qarzi ham yo'q, solig'i ham yo'q. Misol qarzdorlik uzilgandan keyin, ha, o'sha kelishilgandan keyin, qarzdorlik uzilgandan keyin nomiga 100% o'tkazib berasiz. O'shangadir bo'lgan haligi davlatni soliqlarini hammayog'ini o'zingiz to'lab qo'yasiz. Hech qanaqa toza qilib berasiz aka. Toza qilib berishadi Xudo xohlasa. Xo'p, birodarlar, mana shu maydonni ko'rdilaring. Kak kak nima dedi? Haqiqiy shaharni o'rtasida. Bu yoq ham atrofi ham kesalaring, yo'ldan kesalaring, tennis ko'rdimda, Kiyev universiteti etdik. Karslar dars o'tadigan joy. Shuni qibla tomonida mana shu maydon. Agar o'ratchiq yo'q-a, aldaqancha pastroq so'rasa, nima? Endi quruq yerda endi, to'g'risini aytish kerak, bir ishlab turgan joy bo'lsa ham bir ko'zga ko'rinarli bo'lardi-da aka. Binosini hisobiga dokumentlandi-da. Ha, binosini hisobiga. Dokumentlarni shunday tashlaysiz oldiga aka. Dokumentlarni shunday tashlab ko'rsatishadi, lekin kelishiladi. Telefon raqamlaringizni ayting-chi. 93-lik 738 1707. Salohaga qo'yib qo'yma telefon raqamlarini. Mana bu yerda ko'rsatib qo'ya oldini. Archalarni gumlat kesib tashlasangiz ham bo'laveradi. Hech ora achchig'i yo'q. Mana mashinalar ko'rsatmayapti. Mana shu maydon, mana shu bino. Bino deb tashlasangiz bo'laveradi. Ilgari nima bo'lgan bilmaymanu. Mana shu maydon ekanda. Videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz birodarlar. Joy oxtargan, yer oxtargan do'stlarimizga, birodarlarimizga shunda shu videoni podlistsa qilib jo'natvarsak, boshqa kanallarga joylavarsak, bizni kanalimizni rivoji uchun hissa qo'shganlar kam bo'lmanglar, tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Qo'llaring dollar sanab charchamasin dedik-ku. Xullas shunaqa. Muhimi sog'lik. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingiz o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz.